Bir bor ekan, bir yo'q ekan. 2026-yil Surxondaryo viloyati, Sho'rchi tumani, Yalti shaharchasida 5 nafar tarbiyali bolajon bor ekan. Salom. Mening ismim Ibrohim. Men Imronman. Juda quvnoqman. Men Muhammadjonman. Do'stlarni yaxshi ko'raman. Men Sadiyaman. Hammangizni yaxshi ko'raman. Mening ismim Ayubjon. Men hamma narsaga qiziqaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Agar xato qilsam, kechirim so'rayman. Bu ham odob. Kattalarga gap qaytarmasligimiz kerak. Ha, ha. Yaxshi xulq musulmonning bezagi. Hech kimni xafa qilmaslik kerak. Do'stlar bir-birini xafa qilmaydi. Bir-birimizga yordam beramiz. Xafa qilish juda yomon. Endi faqat bir-birimizga yordam beramiz. Ovqatdan oldin nima deymiz? Bismillahirrohmanirrohim. Sekin yeyish odobdan. Ovqatdan keyin shukr qilamiz. Kichiklarga mehribon bo'lishimiz kerak. Rost gapirish yaxshi odob. Agar xato qilsam, kechirim so'rayman. Ota-onani tinglash kerak. Azon aytilganda jim turamiz. Tozalik iymondandir. Allohim bizni yaxshi bolalardan qil.